mani fikrimcha norandari. Javobingiz qat'iymi? 100%. Dunyo bo'ylab telekanalida. Sovuq havodagi harorat -60 darajagacha tushishi mumkin. Intellektual o'yin. Menimcha siz javob berish ishtiyoqida turibsiz. Jarima o'yin demayapti. Hozir ottoqa bo'lsa qadimiy nomini men bilmayman. Aniq bilmayman. Yaponiyalik alpinist Tabay chiqqan. Everest tog'ida to'xtamaman. Bu katak ochilmaydi. Manzilni top. Florensiya bo'lishi mumkin. Menimcha Veron. Birgalikda ko'ramiz.